Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga Hindistondagi mashhur opa-singillarni aytib o'tamiz. Demak, Kajol va Tanisha Mukerjilar. Karishma va Karina Kapurlar. Shilpa va Shimitta Sheppilar. Katrina va Isabella Kaiflar. Malaika va Amrita Aroralar. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.